Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarni kuzatib boruvchi aka, uka, opa, singillar. Hammalaringga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Bir akamiz yengilroq chaponcha, shu kecha kunduzgi kiyishga so'ragandilar. Marhamat, akajon, mana bunaqa chaponchalarimiz bor. Mana shunaqa materialda otini endi o'zi oti shunaqaymi yo haqiqatdan ha, shu yerdagi aka ukalar Malibu deb nomlangan. Marhamat, mana shunaqa yengil chaponcha, paxtalik, ichi mana shunaqa astarlari mana shundan o'zidan chiqqan, ya'ni shunaqa materialdan chiqargan astarcha, yengilgina chaponcha, shu kecha kunduzgi kiyayotgan. Shunga o'xshagan chaponchalarimiz ko'p. Bularni ham bitta bitta istoriyalarga yoki общий reelslarga sizlarga tanishtirib boramiz. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, telefon nomerimiz описание da, bemalol aloqaga chiqsalaring bo'ladi.